Pakistan İslam Cumhuriyeti Dini İşler Ministri Nurullah Qodirning Xitoyning İslomaboddagi bosh elchisi bilan ko'rishganda Xitoyning Sharq Turkistondagi zulm va bostirishlarni kun tartibga kirgizib, musulmon qarindoshlarimiz bo'lgan zulmni to'xtatinglar deb noroziligini ochiq shaklda o'tirg'i qo'yganligi bildirildi. Pakistan Shafaq gazetining xabarida aytilishicha, Pakistan Dini İşler Ministri Xitoyning İslomaboddagi bosh elchisiga Sharq Turkistonda yashayotgan musulmonlarga bo'lgan zulmni to'xtatishni, musulmon xalqning xotirjamligiga erishish kerakligini aytgan. Amerika Xitoyning Rossiyadan S-400 tipli havo mudofaa sistemasi ilishdan voz kechmaganligi uchun Xitoyga harbiy sohada embargo yurgizadiganligini e'lon qilgandan keyin Beijing tarafdan ya embargoni bekor qilsin, ya bo'lmasa uning natijasiga ega bo'lsin degan ogohlantirish keldi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi Rossiyadan 10 dona Su-35 tipli 4-avlod urush aeroplani va S-400 tipli havo mudofaa sistemasi sotib olganligi uchun Xitoy Markaziy harbiy komitetiga yurgizayotgan embargoni kuchaytirish qarorini olganligini bildirgan edi. Avstraliya istixborot ministri Kartez Putinning aeroplan tushib ketish voqeasida gunohni Avstraliyaga emas, balki Asadga otganligini tilga olgan. Asad Putin bilan ko'rishga tirishgan bo'lsa-mu, lekin Putin inkos qaytarmagan. 15 nafar Rossiya askari o'lgan aeroplan voqeasi haqida to'xtalgan Kartez, Rossiya rahbari Putinning Asadning telefonini olmaganligini aytdi. Yana bir tarafdan Isroiliya hay'ati masalani tushuntirish uchun Moskvaga bordi, lekin tekshirish natijalarini qabul qilmasdan qaytib keldi. Yaponiya nazarini ovoz tezligini besib tushadigan boshqarilgan bombalarga qaratdi. Mudofaa ministri boshqarilgan bombaning tadqiqoti uchun 57 million dollar xamchut ajratdi. Yangi avlod harbiy aslahalarga ega davlatlardan biri bo'lgan Yaponiya ovoz tezligini besib tushadigan texnik saviyasiga yetish orqali Xitoy va atrofidagi boshqa davlatlarga bo'lgan tadbirlarni kuchaytirmoqda. Boshqarilgan bombaning 2020-2025-yillar orasida sinab qilinganligi buning davlatning mudofaa strategiyasining bir qismi ekanligini bildirdi. Yamanda milyonlagan kishi ocharchilikning dardini tatmoqda. 8 million 400 ming kishi bo'lsa ocharchilik ichida. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining insonparvarlik ishlariga mas'ul muavin bosh kotibi Marlik Lowcock ishga urush davom qilayotgan va nopsining 3dan 1 qismi insonparvarlik yordamiga muhtoj bo'layotgan Yamanda kishilarning yeydigan narsa topolmaganligi uchun o't va yo'pirmoq yeganligi va ocharchilikqa qarshi kurashning mag'lub bo'lganligini aytdi.